Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Mana 2022 yil oxirlab bormoqda. 2022 yil maqsadlarga yetish olmagan, oldiga qo'ygan niyatlarga yetish olmagan insonlar, nafaqat yetish olmagan, yetishgan insonlar va yanada qolgan maqsadlariga yetishni istagan muxlislarimga shunday taklifni kiritmoqchiman. Avvalambor, bu taklif qanday miyamga kelganini sizlarga mana shu darslikni taklif qilishimni sababini ham aytib o'tmoqchiman. Men hozirgina 10 daqiqa oldin meditatsiya praktikasini bajaraman. Hammangiz buni bilasiz, xabaringiz bor. Meditatsiya praktikasini bajarib o'tirgan paytimda menga mana shunday g'oya yoki g'oya bo'lmasa eslatma deyishim ham mumkin. Eslatma deyishimning sababi keldi mana shu g'oya. Eslatma mana shunday darslikni berishim yaratganga buyurtma maktubi yozish darsligini berishim kerakligi menga bir g'oya bo'lib keldi miyamga. Mana o'sha narsani sizlarga kimda kim xohlasa 2023 yil uchun xohlagan maqsadlarini, oldiga qo'ygan maqsadu niyatlariga yetish uchun darslik o'tmoqchiman. Yaratganga buyurtma maktubi. Buni hozir men shogirdlarimga o'tyapman. Chuqurroq bu darslik 7 kun davom etadi. Lekin mana shu darslikni, именно mana shu darslikni boshqa yurtdoshlarim va muxlislarimga ham bermoqchiman. Sababi yil oxiri, hamma xohlaydi 2023 yil qolaversa umuman boshqa yillar har yili, chunki men o'zim har yilning oxirida yil oxirida yaratganga maktub yozaman va shunday darsliklar o'tib kelaman yil oxirida va yil boshlarida. Mana shu darslikdan foydalanib qolishlaringizni sizga tavsiya qilaman. Sababi bu juda ham yaxshi natija beradi. Bu maktub bu juda ham ajoyib narsa. Bu hayotimda tajribamdan o'tkazib ko'p maqsadlarimga erishganman va mening o'quvchilarim ko'plari, agar guruhlarimda a'zo bo'lgan bo'lsangiz, eshitayotgan bo'lsangiz, oxirgi kunlarda o'tgan yilga Allohga buyurtma maktubini yozgan o'quvchilarim mana bu yil 22 yil davomida maqsadlariga erishib kelishgan. Mana shu narsani yangi muxlislarim va yangi kirib kelayotgan o'quvchilarimga o'rgatish niyatim bor. Agar xohlasangiz mana shu darslikni, 7 kunlik darslikni olishni mana shu video orqali, video ostidagi Telegram guruhimga a'zo bo'ling va yozing. Men xohlayman yaratganga maktub yozishni. Men bilaman kimlar xohlayotganini va o'zingizni lichkangizga yozaman. Albatta, bu darsliklar bepul emas. Bu darslar bepul emas. A'zo bo'ling. Darsliklarni oling. Albatta, keyingi yil 2023 yil Allohning yordami bilan xohishlaringizga, niyatlaringizga yeting. Vaqt oz qoldi. Men 20-chi kuni darsni boshlayman. 8 kun vaqt bor. Mana shu videoni eshitdingiz. Astoydil xohish paydo bo'ldi. Silka orqali kiring va murojaat qiling. Shoshiling azizlarim, vaqt juda ham oz qolgan. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Har doimgidek siz bilan o'sha Lobar Oltinbekova bo'ldi.